Aziz do'stlar, super yangilik bor. Bunaqa oldin yo'q edi. 27-iyunda boshlab 2022-yildan Uzbekskiy sum endi investitsiya orqali Moskovskiy birja orqali sotib olish mumkin. Agar siz investitsiya bilan shug'ullansangiz, значит, endi birja orqali Moskovskiyda rublga summa sotib olsangiz bo'ladi, naоборот summa rublga sotib olsa bo'ladi. Nima bu degani? Qanaqa bu foyda berishi mumkin sizga? Birinchisi, siz qarang, mana masalan banklarmi, nimalarmi, asli kurs birjadagi kurs eng выгодный. Misol uchun siz bankda olasizmi, valyutchiklarda olasizmi, bozorda chorniy rynokdami farqi yo'q. Birjada eng выгодный kurs. Avvalda misol uchun mana dollar, yevro, funt sterlinga men уже давно banklarda olmayman. Men birjada olaman, investitsiya mana shu sohasida olaman. Chunki banklarda qimmatroq bo'ladi. Banklar ustiga pul qo'yib, o'zlari oldi sotdi qiladi. Banklar o'zi shu birjalarda oldi sotdi qiladi. Keyin odamlarga sal ustiga qo'yib sotadi. Bu yomon emas, chunki banklar ham endi pul ishlash kerak-ku. Вот. A siz endi прямой olishingiz mumkin, реальный kursga olishingiz mumkin, arzon kursga. Вот. То есть, endi misol uchun siz agar sizga rubl kerak bo'lsa, siz прямо birjada olishingiz mumkin. Eng выгодный kursda. Bu выгодныйroq boshqa bo'lmaydi. И наоборот. Наоборот, sum olaman desangiz, лучше birja orqali almashtirasiz и все. То есть, как раз hozir investitsiya ham sohasi populyarniy bo'lyapti, движение bo'lyapti. Короче, endi bu yangi narsa-da, na самом деле bu endi zo'r narsa bo'lyapti. Ikkinchisida bu imkoniyat pul ishlashga, oldi sotdi qilib. To siz masalan sumga rubl olasiz, keyin, например, ko'tarilgandagi sotasiz, или наоборот qilib, ashno qilib, oldi sotdi qilib, как раз таки pul ishlasa bo'ladi mana shu sohasida. Так что, do'stlar, bu yangiliklar na самом деле zo'r. Наконец-то mana O'zbekiston mana shu investitsiya bo'yicha rivojlanyapti. И Rossiya ham shu O'zbekistonga ko'proq qarashni boshlayapti. O'zlarining birjalarida shu narsalarni qilyapti. Так что super do'stlar. Agar siz o'rganmoqchi bo'lsangiz, qanday birjada oldi sotdi qilish и так далее, kanalimga значит kiring и ashta o'rganasiz. Men videolar, mana shu qanday valyutada pul ishlash, qanday almashtirish выгодный, mana shu hammasini men aytib bergan. Hammaga kattakon rahmat. Ko'rganlaringiz uchun men o'ylayman bu yangilik sizlarga zo'r bo'ladi. Xayr.